o'lsang kim yig'laydi sakson beshinchi bob har kuni oilaviy ovqatlanishda tashkil qil mehribon onam menga bolaligimdan o'rgatgan oilaviy an'analardan biri har kuni birgalikda ovqatlanishni uyushtirish edi nima ish bilan shug'ullanishimizdan qat'iy nazar oila a'zolarimiz bilan birga bo'lish kunni qanday o'tkazganimizni bir birimizga gapirib berish uchun otam va ukam bilan albatta kechki dasturxon payti uyda bo'lishimiz lozim edi otam odatda har birimizdan navbati bilan bugun nimani o'rganganimizni so'rab chiqardi yoki ko'ylagining cho'ntagidan gazeta olardi da biron syujetining jonli muhokamasini boshlab berardi har kunlik kechki ovqatning o'ziga xos an'anasi oilamiz a'zolarini jipslashtirishi bilan bir qatorda menga ajoyib yoqimli xotiralar baxshiya etardi shu boisdan men bu an'anani o'zimning oilamga ham olib o'tdim va umid qilamanki farzandlarim ham uni davom ettirishadi butun oila a'zolari bilan albatta kechki dasturxon tepasida uchrashish shart emas biz axir behalovat davrda yashamoqdamiz har birimizning zimmamizda bitmas tuganmas majburiyatlar bor bolalar futbol mashg'ulotiga musiqa maktabiga xoreografiyaga borishadi shu sababli kechqurun xotirjam o'tirib birga ovqatlanishning iloji yo'q agar ish grafigi imkoniyat yaratsa oilaviy ziyofatni nonushta mahalla yoki tushlikda o'tkazsa ham bo'ladi yo bo'lmasa kechasi uyquga yotishdan oldin birgalikda sut va pecheniye iste'mol qilish mumkin eng asosiysi har kuni o'zingiz hammadan ortiq yaxshi ko'rgan odamlar bilan hamjihatlikda bir mayizni qirq bo'lib yeyish va oilaviy hayotingiz yanada mazmunliroq yorqinroq bo'lishi uchun doimiy izlanish mehnat qilishdir